Assalomu alaykum, aziz do'stlar, sizlar bilan Javohir Zokirov va Eslaysizmi sahifasi. Kino va serialga oid 3 ta savolimga javob bering va 30 ming so'm yuting. Agar javob bera olmasangiz, shart bajaring. Qani, ketdik. Bu rasmdagi qahramonning ismi nima va qaysi serialdan? Корейский serialdan olingan. Jeki Chan. Jeki Chan. Jun Hyokmidi? Aktrisa shu, o'zbek. Qaysi aktrisa bu? Yoshi kattaroq. Koreys boru, nima edi? Jeki Chan. Ya, Yujin bilan o'ynagan. Qiz sanatasida Junsang. To'ppa to'g'ri, yaxshi. Shu serial ko'rganmisiz? Ko'rganman, o'zim o'xshayman shunga har xil. Ismlari. Sho'riydi kinosidagi emasmi? Hammasidan ko'raman, qaysi birini ayting? Yujin. Yujin shekilli. Bu anavi Miximi, Sinxi, adashmasam. Otini to'liq bilmayman. Ishq san'atasi degan. Ishq san'atasi. Serial nomi nima edi? Ya, esimdan.